billahi minas shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohiym foydalar mavzusidan bir yuz qirq to'qqizinchi foyda tavakkulning mohiyatini his qiling tavakkul aslida vakolatdan olingan vakolat masalan siz bir kishini biror bir narsa sotib olish yoki sotishligiga vakil qilasiz aytaylik bir uyingiz yoki mana moshinangiz bor shuni bir kishini nomiga o'tkazib berasizda shuni sot deysiz yoki bozorga olib chiqib shu meni nomimdan shuni sotib kelgin deysiz yoki meni nomimga bozordan bir narsa sotib olib kelgin deysiz ishingizni e o'shanga topshirasiz tavakkul mana shu degani ishingizni yani. e kimgadir topshirishingiz degani alloh taolo oyatda aytgandek fattahidu ollohni vakil tut degan yani. albatta bu dunyoviy misollarda odamni vakil tutma degani emas ya'ni, yani hayotingda suyanchig'ing va ishlarni ortida turgan zoting olloh bo'lsin ollohga topshir ishlarni endi o'z navbatida tushunasizki kishi bir odamga ishni topshirishligi uchun unga ishonish kerak siz o'zingiz eng ishongan odamingizgagina yuqoridagidek bir uyingizni sotishdimi olishdimi topshira olasiz uni yani tanigansiz bilgansiz ishonasiz unga demak siz ham olloh subhana va taologa tavakkul qilishingiz uchun birinchi o'rinda zotni o'zi tanishingiz kerak nimaga tavakkul qilolmaymiz biz tanimaymiz chunki alloh tao ya'ni tavakkul qilolmayotganlarimiz nimaga qilolmayapmiz demoqchiman uning sababi o'sha şey, odam uni ollohni tanimayotganligidan bo'ladi tanisa ollohga topshira oladi u ollohga topshir tanolmaydi demak muso alayhissalomni onasi muso alayhissalomni ollohga topshirdi daryo oqizib yubordi olloh qaytaraman yani yani, deganiga ishondi to'g'ri siqildi qiynaldi lekin qaytardi mana ollohni va'dasi haqligiga mana ko'rishsin dedi yusuf alayhissalomni otasi mana ollohga topshirdi bolasini yusufni ketdi bo, bo, bo'ri yeb ketishdi dedi de akalar oib borib quduqqa tashladi qul bo'ldi qamaldi oradan necha yillar o'tdiki baribir olloh qaytardi <laughs> ana shu ollohga ishonganligdan mana ollohga topshiroldi olloh qaytardi mana asli siz dunyoviy misollarda bir odamga bir narsani topshirsangiz bu sizga qaytarishlik yuz foiz kafolat emas ehtimol u odam ham o'zi o'lib qolishi mumkin kuchi yetmay qolishligi mumkin alloh olloh tirik quvvatli aziz zot hech qachon biror kimsadan yutilmaydi mag'lub bo'lmaydi o'lmaydi kuchsizlanmaydi g'ofil qolmaydi odamlar zot masalan esidan chiqib ketishi mumkin ey uzrda esimdan chiqib ketibdida deb turadi ollohni esidan degan demak siz ollohga topshira olmasangiz bitta odamga topshira olsangiz hayotingizda biror voqeani hodisani demak ollohga bo'lgan iymoningiz ollohga bo'lgan tanishingiz ma'rifatingiz mana shu odamgachalik bo'lgan ma'rifat ishonchchalik emas degani shuning uchun bunga ishona olasiz ollohga ishonaolmaysiz ollohga ishonaolmaysiz ollohga demak ishonish uni tanish ana shu insonni tavakkul undaydi va olloh subhana taolo tavakkul qiluvchilarni yaxshi ko'radi deyiladi ya'ni o'zini ollohga hayotini topshiruvchilar yoki bir boshqani ham hayotini ollohga topshiruvchilardi nega alloh tavakkal qiluvchilarni yaxshi ko'radi sababi masalan bir misol keltirsak inson o'zining qo'l ostidagi xotinimi masalan farzandimi uni amrlariga so'zsiz bo'yinunib taslim bo'lishini yaxshi ko'radi qo'l ostingizdagi qulingizmi xizmatkoringizmi ishchingizmi bolangizmi xotiningizmi sizga so'zsiz taslim bo'lib nima desangiz shu deb tursa siz juda yaxshi ko'rib ketasiz shuni zo'r mana shu odam deysiz yoki shu bolam zo'r yoki xotinim mana shu zo'r xotin deysiz nima desam xo'p deydi deysiz aslida siz u xudo xudomassiz ya'ni nima desa xo'p deyishingiz kerak bo'lgan ya'ni nima desa xo'p deyilishi kerak bo'lgan ilohmasiz siz aslida uni yaratib qo'ymagansiz masalan yoki kishida ota onalar mana g'azabi keladi bolasi unga xo'p demasa ishonmasa e sen hali tirranh menga ishonmaydigan bo'ldingmi deydi men seni tug'ib katta qilganman deydi onalar aytadi otasi aytadi men tug'dirib seni katta qilganman sen menga ishonmay me qoldingmi deydi menga o'zingcha o'zing olmay qoldingmi shu mol dunyongni yoki o'zingni deydi siz aslida uni yaratib qo'ymagansiz bor yo'g'i sabab bo'lgansiz olloh aza vajala sizni yaratib qo'ygan u yo'qdan bor qilib qo'ygan rizqlantirgan ana shu zotga o'zingizni topshira olsangiz shuning uchun olloh ham yaxshi ko'riladi odamga ham o'zboshimchalik yoqimsiz gap qaytarish yoqimsiz bolangiz kelib yo'q men o'zim bilganim bilan qilaman deyversa men o'zim bilaman deyversa g'azabiniz keladi urib uribuborasiz kerak bo'lsa yoki gohida borib bor o'lib ket bo'lmasam deysiz o'zim bilganingcha qilib deysiz xotiningiz ham xuddi shunday har qadamini tergab qilamizmi qilmaymizmi nimaga unday nimaga bunday deversa yoqmaydi nima ishing bor seni deysiz ye hech ishing bo'lmasa meni qilayotgan ishimga deysiz ya'ni agar toat ish bo'lsada ya'ni o'zi haqqi yo'q bo'lgan narsaga aralashayotgan bo'lsa so, xotin alloh olloh va taoloda alo ya'ni siz o'zizcha maxluq bo'lib olib kelib ollohni ishiga aralashaversangiz ey robbim nimaga unday emas nimaga menga yordam bermaysan nimaga bunday gapni ko'paytiraversangiz olloh azujaa u holi u oddiy bitta xotiningizni bunaqangi muomilasi sizga yoqmasa o'zini ishonib topshirmaganligi sizga yoqmasa bolangiz sizga ishonmasligi sizga yoqmasa ha ollohga siz ishonib o'zingizni topshira olmasligingiz ollohga yoqadimi aksi ham xuddi shunday olloh tavakkal qiluvchilarni yaxshi ko'radi degan nega desa chunki o'zini topshirganligidan olloh uni yaxshi ko'radi ishondi menga deydi uni keyin olloh o'zi tavallil qiladi himoyasiga hifziga oladi o'zi parvarishlaydi uni degan azmi qaror qilsang ollohga tavakkal qilgin olloh tavakkal qiluvchilarni yaxshi ko'radi deydi jonni ollohga tikib yora deganlarni o'zicha bu odam o'zini o'zi uzun hayotini taqdir qilyapman deb o'ylamaydida chunki shunda aks holda o'zicha odam o'zini hayotini o'zi boshqarayotgandek his keladi yo'q olloh boshqaryapti meni hayotimni mana shunaqa hisni olloh bandadan ko'rishni istaydi shuning uchun ham yaxshi ko'radi tavakkul degani mana yuqorida oyatda aytilgandek a fil amr degan birinchi maslahat qilasiz biror sohada keyin istigxorani qilasiz olloh subhana taologa keyin ana shunda odam o'ylanib o'tiravermaydi olloh yomon ko'radi ana shunaqa holatni ya'ni qo'ldan kelgancha o'ylandizda odamlar bilan maslahat qildizda ikki rakat istigxorani o'qidizda ollohim yaxshilik bo'lsa bergin yomonlik bo'lsa daf qilgin dedizda tamom bosing nima qilsam ekan deb haligi bir masalani odamlar sakson marta maslahat qilaveradi saksonta odam bilan hop maslahat qildiz endi sizni yurishingiz qoldi u aylanib aylanib quruq quruq maslahat qilib umrini o'tkazilavermaydi tamom qadamni bosish kerak allohga ke tavakkal qilib yaxshilik bo'lsa yaxshilik yomonlik bo'lsa ham o'sha endi olloh beradi menga topshirdim allohga o'zimni de, deydigan ana shu qadamni bosib bosib qattiq qattiq ketadigan odamni olloh yaxshi ko'radi e jig'olanib o'tiravermaydi aylanib aylanib nima qilsam ekan nima qilsam ekan deb olloh yoqtirmaydi bunaqa odamni o'zini ollohga topshirolmayapti degan o'z navbatida shuni unutmangki o'zingizni ollohga topshirishingiz uchun yana takror aytyapman ollohga tanilgan bo'lishingiz kerak asli o'zingiza oallohga topshira olmayotganingiz sababi ham shu unga ishonolmayapsiz unga ishonolmayotganigngizni sababi bo'lsa allohga ibodat qilmagansiz aytdikku bir odamga qachon siz ishona olasiz yaqin bo'lsangiz unga allohga qanday siz yaqin bo'lasiz ibodat qilsangiz demak siz ofiyatda ibodat qilib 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 ollohga yaqin bo'lib yursangiz keyin ishona olasiz inshaolloh robbim zoyi qilmaydi deysiz qattiq qattiq bosib bosib ketaverasiz hamma yoqqa tavakkal qilib tavakkalchi odam bo'lasiz hech unaqangi dog'dir bo'lmaysiz ya'ni ha shunqangi payg'amarimiz allohualayhi vasallam siyratlarida nima bo'lsa birinchi safda topiladi asla jangda ham birinchi safda bir marta madinada bir ovoz qo'rqinchli ovoz kelgan tashqaridan sahobalar nima ekan deb hammasi birov birovnikiga borib qani qayerda nima bo'libdiekan birov bosib kelyaptimi nimani ovozi bu deb yurishsa qo'rqib qarasalar o'zi rasulullohlllhu alayhi vasallam kelyapti ekanlar u borib qachonlar deb o'zi o'shanga qarab otga minib egalamagan otga rasulm qaytib kelib deganlar qo'rqmanglar qo'rqmanglar hech hechvaqa yo'q ekan men ko'rib keldim deganlar ha nima bo'lyapti ekan qayerda ekan nima ekan deb yuribdi odamlar shapmi otni minib ketganlar nima bo'lyaptikan deb borib qarab kelganlar n tavarkalni qarang qanday shunday tavakkal qila olganlar desa chunki ollohni taniydilarda allohga ibodatlari bor suyana oladilar odam tanimagan yaqin bo'lmagan odamga suyana olmaydi ollohga suyanaolmayapsizmi siz yaqin emassiz degani tanimaysiz uni taning yaqinlashing qanday yaqinlashaman desangiz qanday taniyman desangiz o'qing olloh haqida ibodat qiling ollohga yaqinlashasiz ho'p endi bizni yaratgan zot mana ni bizga yaxshi ni bizga yomonligini bizdan yaxshi biladi ota onamizdanda bizga mehribonroq payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir janglardan bir jangda bir odamlar ayol bilan bolasini ajratganligini ko'rdilar haligi ayol qayerda bir bolachani ko'rib qolsa shu meni bolamikan deb olib bag'riga bosaverardi dodlab o'zini o'tga otadi cho'qqa otardi haligi oxir bolasini topib shu quchoqlab oldi deganlar shunda payg'ambarmilou alayhivasalam qarab turib shu bolasiga bo'lgan mehridan ajablanyapsizlarmi deganlar ha deyishsa olloh bandalariga ana shu ona bolasiga bo'lgandan rahmlik deganlar demak onangizdanda otangizdan da olloh sizga rahmlik albatta siz ollohga yaqin bo'lsangiz allohni bandasi bo'la olgan bo'lsangiz o'zingiz topshiring qiynalsangiz ham sizga olloh unda yaxshilik davo ko'rgan bo'ladi bizni odamlarda muammo shuki hamma hammasiga qiyinchiliksiz erishishni istaydi bo'lishi mumkin emas narsa bu qiynalish bu olam nizomi bu yusuf aom qancha qiynaldilar qancha qiynaldilar qiynalmasdan nimaga erishib bo'ladi hayot nizomi shu odamlar Xin... aytamiz bugungi kunda ma bolasini armiyaga jo'natadi buruni yerga ishqalib itday xor bo'lib hammadan tepki yeb o'sha yerda o'qiydi armiyada yoki xizmat qiladi rozi shunga desa erkak bo'ladi deydi aa yerda dinga kirsa tepki yesa ayol bo'ladimi ha ya'ni ayol <laughs> bo'ladimi dinga kirib shunaqangi qiynalsa odam yo'q <laughs> qo'ymaydi yo'q tinchgina o'tir <laughs> bolam deydi yoki <laughs> man o'qishga jo'natib yuboradi o'qishda hammadan tepki yeb kalta yeb maktabda katta bo'ladi urishib tepishib to'qqiz yil shunga rozi undan keyin universitetga jo'natibbo qizini ham jo'natibi kerak bo'lsa universitetga yotoqxonada <laughs> paxta tergan olib borib zo'rlab qo'yadi qanchasini qanchasi o'ynashib ketadi qanchasi bilan rozi endi shunga ha desa endi bo'ladida endi hayot shuda endi deydi boshqa ioji yo'q o'qish kerak nima qilish kerak deydi hammaerd dinga kirsa nima u unaqangi faxsh munkarga kirgani yo'q hali ham dinga kirsa hop oziroq qiyinchilik kelar hayotda musibat kelar nima endi yaxshilik yo'qmi uni ortidan abadiy hayot jannat kutyapti dunyoda ham oqibat taqvodorlarga buyuklik kutyapti ana shu qo'rqoqlik bizni ollohga topshira olmaslik o'zimiznimi farzandimiznimi er xotin bir birinimi ana shu ahvolga olib boryapti dunyoda ham bir baloga erishishmaydi oxiratda ham mesh vaqoga ershishmaydi bu ishonolmaslikdan olloh mana shunday farzanddanda ona farzandga rahmliligidanda bandasiga rahmli ekanligiga ishonolmaslikdan kelib chiqadi alloh taolo olimuron surasida aytgandek ollohga tavakkal qiling albatta alloh tavakkal qiluvchilarni yaxshi ko'radi degan imom qurtibiy aytadilar ya'ni ollohni qadariga rozi bo'ling uning hukmiga nima bo'lsa bo'lsin deb rozi bo'luvchilarni olloh yaxshi ko'radi yaxshilik bo'lsa ham endi ollohdan yomonlik bo'lsa ham endi men nafsim sabab u ham olloh taqdir qilgan endi shuni qochib qutulib bo'lmaydi deb ollohga o'zini topshirib amal qiluvchilarni olloh yaxshi ko'radi endi ularga yoqimlisi bo'ladimi ularga yoki istagiga xilof bo'lgan ish sodir bo'ladimi ularga farqi bo'lmaydi chunki ular allohga o'zini topshirib qo'ygan musibat kelsa ham ular rozi bo'lishadi deganlar ana shu tavakkulning mohiyati bo'ladi vallohu alam